Bojxona maskanlarida yurtimizga kirib kelayotgan fuqarolarning axborot tashish qurilmalari doimiy ravishda nazoratdan o'tkaziladi. Hujjatni deb o'ylagandim, tushunganman, lekin telefon pamyatda qoladi. Men bu bilmagandim, agar bilganda uni ham muddat qilardim. Qilgan ishimdan pushaymon bo'lishga tayyorman. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugun sizlar bilan O'zbekiston chegarasiga o'tishda siz nima o'zingiz bilan olib ketsangiz bo'ladi va qancha miqdorda olib ketishingiz haqida ozgina aytib bermoqchiman. Albatta, bilganlar biladi, bilmaganlar yo'q. Bu video bilmaganlar uchun. Va qancha miqdorda siz telefon yoki kiyim kechak yoki yeb ichishga narsa, konfet, shokolad, общий pul, nechi pul, nima siz deklaratsiyaga yozib bemalol olib kira olasiz. Shu haqida gaplashamiz. Xo'sh, boshladik. Birinchi bo'lib kofe. Kofeni hamma yaxshi ko'radi, men ham yaxshi ko'raman. Asosan ertalab uyg'onganimda bir yaxshi achchiqini shirin qilib kofe ichish yaxshi ko'raman. Albatta, ko'pchiligi yo'qsa kerak. Kofeni 2 kilo miqdorga olib kira olarkansizlar. Ya'ni 2 kilodan ko'p bo'lsa, u narsaga уже yana davlatga pul to'lashingiz kerak bo'lib qolar ekan, o'shaning uchun 2 kilogacha ruxsat bor ekan. Keyingisi ikra, asyutr ikrasi, qizil ikra. Bundan sizlar yarim kilo bemalol deklaratsiyaga yozib olib kira olarkansizlar. Так. Кондитерское изделие deb qo'yishdi, ya'ni bu shokolad rossiyski yoki boshqa konfetlar. Mashinaga narsani 5 kilogacha ruxsat bor ekan olib kirish. Shokolad plitichni shokoladlar bo'ladi, bilsanglar, plitichni shokoladlar, unaqa shokoladlar, keyin boshqa вообще o'zi shokoladlarning har xil turi bor, ulardan ham 5 kilogacha ruxsat bor ekan. Krahmal, un yoki mayse, un mahsulotlari, shunga o'xshagan bir bug'doyli narsalardan sizlar 10 kilogacha olib kira olarkansizlar bemalol deklaratsiyaga yozib. Ovushdan, produkt ovushlardan, ya'ni banan, sana, olma, balo, battar va hokazo deydi. Ya'ni xol mevalardan sizlar 5 kilogacha bemalol olib kira olarkansizlar deklaratsiyaga yozib. Aralashgan yeb ichish mahsulotlari, ya'ni yeyish mahsulotlari, masalan, tapaka olasizlarmi, shashlikmi yo boshqami, ya'ni yeyiladigan narsalarni bulardan 2 kilogacha ruxsat bor ekan. Так, keyingisi pivo. Endi pivo maslahat bermayman, o'zi baba pivo ichadiganlarga 2 litrgacha pivo mumkin ekan va boshqa spirtli ichimliklarga ham 2 litrgacha ruxsat bor ekan. Biz alkogolli napitka deb yozib qo'yibmi, ya'ni alkogolsiz ichimliklar. Bu Cola, Fanta, Sprite, sok va hokazo, bulardan ham 2 litrgacha ruxsat bor ekan. Sigaret. Ya'ni siz o'zingiz bilan sigaret olmoqchi bo'lsangiz, sizga 10 pachkagacha bemalol olib kirishingizga ruxsat bor ekan. Bu hamma narsa olib kiriladigan narsalar albatta deklaratsiyaga yozilishi shart. Benzin. Benzin 40 litrgacha ruxsat bor ekan, o'zingiz bilan olib olishga. Tasavvur qiling. Parfyumerniy izdeliya deb qo'yishdi, ya'ni duxi, mashinga o'xshagan narsalardan 2 dona ruxsat bor ekan. 2 dona olib kirishga odam boshiga. Avtokosmetika, ya'ni moshinangiz uchun kosmetika, har xil yasatishga bu narsaga ham yo, duxi puxilarini osib qo'yadiganlarmi, shaqildolarmi, xullas undan ham 2 donaga ruxsat bor. Moyishi chistishi sredstvo deb yozib qo'ying, ya'ni tozalash uyda tozalash uchun Fairy Mary'ga o'xshagan narsalar, sovun, parashyuklardan 5ta donagacha ruxsat bor ekan. Изделия из натуральной кожи deb, ya'ni kojining narsalarini olib kiraman desangiz, 1 donaga ruxsat bor ekan. Ya'ni ustingizda bo'lmagan yengi narsalar to'g'risida gapiraman, bo'ldi, yengi kojining kurtka, emblemasidan 1 donaga ruxsat bor ekan. Gilam masalalari, gilam olib kirish yo olib chiqish niyatida bo'lganlar uchun bu yerda 15 kvadrat metrgacha, ya'ni 15 kvadratga ruxsat bor ekan. Bemalol gilamni olib kirib olib chiqishga O'zbekistondan. Pastelniy belyo. Bu kravat ustiga prostin mirostillardan 5ta donaga ruxsat bor ekan. Xrustal olib kirmoqchi bo'lsa, bitta komplekt 12tadan oshishi kerak emas ekan o'rtoqlar. Keyin tilla buyumlar olib kirmoqchi bo'ladiganlar, tilla buyumlarga 5ta donaga ruxsat bor ekan, o'shanda ham 30 grammdan oshishi kerak emas ekan bu 5ta tilla buyumni общий hajmi.
bijuteriya, ya'ni bizni bu qizlarimizga uje taalluqli narsa bijuteriya, har xil ashqallar bo'yniga iladigan sipochka, uzichalar, ya'ni tilli bo'lmagan bijuteriya buyumlarini yarim kilogacha sizlar bemalol deklaratsiyaga yozib olib kirish imkoniyatiga ega ekansizlar. Video va audio apparatura. Bu nima? Ya'ni kamera yoki DVD yoki boshqa televizor va hokazo va hokazo. Ulardan sizlar 3 donagacha bemalol olib kirar ekansizlar. Ya'ni bemalol sizlarga 3ta maishiy texnikaga ruxsat bor ekan olib kirishga. Bu hammasi yangi narsalarga yetilyapti. Ishlatilgan narsalar avvalan bor. O'zingizlar bemalol deklaratsiyaga yozib bu ma'lumotga deb ko'rasizlar. Bu yangi narsalarga yetilyotgan hammasi. Keyin soat masalasi, qo'l soatlarini ham 2 donagacha ruxsat berishgan ekan. Undan tashqari men yana bir nimani aytib o'tmoqchiman, pul masalasida. Pul masalasida o'zi qonun bo'yicha 10,000 dollargacha bemalol tamojnidan deklaratsiyaga yozib, O'zbekistonga olib kirish huquqiga ega ekansizlar. Ogohlantirish masalasida sizlarga aytib o'tmoqchiman, yoningizda, telefoningizda agar har xil uyatsiz videolar, diniy videolar yoki ma'ruzalar yo'shunga o'xshagan bir video yoki audio fayllar bo'ladigan bo'lsa, taomojnida tekshirishadigan bo'lsa, sizni birinchidan telefoningizni olib qo'yishadi, ikkinchidan sizga shtraf qilishadi. Balki agar ichida juda ham bir qattiqroq temaga aralashgan narsa bo'ladigan bo'lsa, qamashligi ham mumkin. O'shancha bu narsaga ehtiyot bo'linglar o'rtoqlar. Unaqa narsaga avvalan bor aralashmanglar. Dalshi albatta obязательно qo'lingizda qimmat telefon bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, qimmat telefonni sizlar obязательно deklaratsiyaga yozishingiz kerak. Deklaratsiyaga yozmasdan hech narsa olib kirmanglar. Chunki bilib bo'lmaydi. Balki tekshiraman deb qo'ysa, sizda deklaratsiyaga kiritilmagan buyumlar bo'ladigan bo'lsa, yo pul bo'ladigan bo'lsa, uni konfiskatsiya qilishligi mumkin. O'shani hisobini olib men bu videoni tayyorlayman, do'stlar. Sizlarni ozgina ogohlantirib, bilmaganlarga qonun qoidani ozgina o'rgatib, tushuntirib o'tish niyatidaman. O'shaning uchun shu videoni tayyorladim. Albatta, bu sizlarga foydali bo'ladi deb o'ylayman. O'shaning uchun do'stlar, nima kirdi chiqdi bo'yapti uyoqqa, hammasini obязательно deklaratsiyaga yozinglar. Bu shart. Va telefoningizda har xil bo'lmag'on narsalar yoki diniy narsalar, boshqa bir oqimlarga taalluqli videolar, audio fayllar bo'lmasligi kerak. Bo'lmasam o'zingizlarga problema bo'lib qolishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 189-moddasiga muvofiq pornografik mahsulotlarni tarqatish, reklama qilish, namoyish etish maqsadida tayyorlash yoki O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirish huquqbuzarlik ashyosi musodara qilinib, fuqarolarga eng kam ish haqining 50 barobaridan 100 barobargacha jarima solishga sabab bo'ladi. Agar ushbu lavhalarda voyaga yetmagan shaxslar tasvirlangan pornografik mahsulotlar aniqlanganda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 130-moddasi 3-chi qismi bilan jinoiy javobgarlikka tortilishga sabab bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 189-1-moddasiga muvofiq zo'ravonlikni yoki shafqatsizlikni targ'ib qiluvchi mahsulotlarni tarqatish, reklama qilish, namoyish etish maqsadida tayyorlash yoki O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirish huquqbuzarlik ashyosi musodara qilinib, fuqarolarga eng kam ish haqining 50 barobaridan 100 barobargacha jarima solishga sabab bo'ladi. Sizlar bilan Shuhrat Musayev edi. Sog' salomat bo'ling. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Eng qiziqarli va eng kerakli ma'lumotlar bizning kanalda. Sog' salomat bo'linglar.